juda tez tugagay umr daftari, kundan kun sezilgay aning xatari, katta tijoratga izin so'rasang, hamisha intilgan xolislik sari, hisoblab yurma yil yoz qishlarini, unut bevafoning tashvishlarini, chetga ot kishilar mish-mishlarini, hamisha intilgan xolislik sari, istasang gul manzil go'zal bir malham, dunyo ishlariga chekma aslo g'am, mitti bir amalni qilar vaqting ham, hamisha intilgan xolislik sari, g'anim ahvolingga qotib kulsa-da, eng gulgun chehralar g'amgin so'lsa-da, kichkina bir qadam bilan bo'lsa-da, hamisha intilgan xolislik sari, oldinda mashaqqat va lekin najot, asli chin o'limdan keyingi hayot, ortga qayrilmoqni xayolingdan ot, hamisha intilgan xolislik sari, yurak shahovatga yo'g'rilsa hamki, anga jiddiy hisob so'rilsa hamki, butun dunyo ortga burilsa hamki, hamisha intilgan xolislik sari, onang qiyofasin ko'rib xafsada, ko'nglingni kestinmay haram ravzada, boshqa aqidalar bekor safsada, hamisha intilgan xolislik sari, ko'zing charchamasin jilva yosh socha, qalbing hansirasin Qur'onni ocha, bir oyat yig'latib chiqsin tonggacha, hamisha intilgan xolislik sari, qayerda joningni topshirding nima, axir bir kun kelib to'xtagay kema, topmoq bo'lsang agar yaxshi xotima, hamisha intilgan xolislik sari.